Salom, obunachilar, sizlar bilan men va Mega Team jamoasi. U yerda bir kishi xolos Mega Team jamoasidan va biz boshlaymiz. Bizda bugungi o'rmonda tirik qolamizmi yoki yo'qmi demayman-da. Biz o'rmonga dam olgani keldik, bolalar. O'rtog'im bilan. Gapirib yuboring. Ha, salom hammaga. Bizni videomiz oxirigacha Reyder. ko'ring, qiziq bo'ladi. Reyder, Ha. bo'lmasam biz boshladik. Takiyama kanalimga kirib, hamma videolarimni ko'rib, like bosib, obuna bo'lib, chiqib ketishni unutmanglar. Va Takiyama. sizlar bilan men. Boshladik. Neda? Ay. Reyder, Ha. ketdik bo'lmasam. Baqa kiramiz. To'xtang, yozuv turibdi bu yerda. Ha, nimaga? Ko'rmayapsizmi? Yozuv bormidiki? Ko'ryapti. Nima bu? Kirish mumkin emas. Nima? Kirish mumkin emas? Bo'pti, ketaverdik. Ketdik. Kimlar oyoq qaltirayapti? Men bu yerga kirmayman. Ya, yaxshi qaltiramasin, ketdik, ey. Men qo'rqyapman. A, qo'rqmang. Siz meni qanotlarim ostidasiz, ey. Ay! Tinchlaning, bo'ldi. Bo'pti, ketdik. Ketdik, Bu bo'ldi. safar sizga ishondim Ay. endi. O'zi har doim menga ishonasiz? O'tgan safar tog'da meni dumalatib yuborganingiz esingizda emasmi? Yo'q. Tog'da dumalatkizib, a, ataylabga. Ataylabga bas. O'sha kuni Firoz ham bor edi o'sha kuni. Isbotim ham bor. Firoz? Ha. Firoz kim? Bizni sherigimiz bo'lgan oldingi videolarda. Raider. A, Reydermi? Nimaga Firoz yes? Hop. Adashib ketdingizmi? Ovqat, menga ovqat tashlab yuboring. O'zimda ham ovqat kam. Ovqat tashlab yuboring, yugurolmay qoldim, ey. Chiqaman. I, uy topib oldim. Qani? Wow. I, uy. Wow. Yo, uy bas bu. Dahshat. E, to'xtang. Bu Qanday bu eshik bizni uy bas, bu uy voy. bu uy bizniki bas. Pastga tushib ket. Bo'ldi, biz uydan ketdik va zo'r joy topdik. A, Ha, nima? Reydermidi? Ranger. Ranger. Ha, Biz bo'lmasam uy qurdik shu yerga. Bo'lmasam yuring. To'xtang, bu yerga. Voy, qo'llar. Nimaga sindirasiz? E, mana, o'rgimchak nima katta ekan? Ha, menimcha bu yerda o'rgimchaklar katta bo'lib katta bo'lsa kerakda. Ha, bo'pti, anavi iplar sizga olavering. Ha, bolalar, biz juda ham qiynalib uyni qurib oldik. Xuddi ani haliginda qurgan uyimizdaqa, haliginda ko'rgan uyimizdaqa buni ham ko'k qildik. Yoqavering, menga ko'kdan yoqadi, bolalar, o'shaning uchun. Menda ovqat qanday qilib? Menga bolta berib turing. Bolta. Ha. Bo'ldi. Rahmat. Bo'pti, menda bitta go'sht bor ekan. Men arqamdan yuring, bitta narsa bor. Nima? Hali men sizga aytmoqchi edim, siz mening gapimga ishonmaganingiz. Ha. Yuringki. Yana o'shanaqa o'rgimchak, nima? Nima? Voy, sizga o'xshab qoching. Arqamdan kelyapsizmi? Ong sizga ip, ha, ong sizga ip. Olib oldim o'zim endi. Ong sizga. Mayli, aylanib o'ting, Ha, kerak sizga emas. sovg'a menga, men Arqamdan ipni nima yuravering. qilaman, yoqmaydi Arqamdan menga. yuravering. Kelyapsizmi? Ha. Men sizga mana shu Yo. yerni aytgandim. Nima bu? Bilmam, Qorbo'ron o'ynaymizmi? Ha. Qorbo'ron yaxshi-ku ya. Lapat kezib berib turing. Nimaga? Ha, berib turing, qor yig'amiz. Qor? Ha. To'xtang. Shuncha qora. Ha, Qorni shuncha yig'sa qor. bo'ladimi? Ha. Ana aytdim. Kel, qorbo'ron o'ynaymiz. Menga farqi yo'q. Menga lapat bering. Ye, shunday Biz siz qo'ying. birinchi o'zingizga yig'ing. Keyin men o'zimga yig'aman, siz lapat kezib bering. Ko'ramiz qani kim yutar ekan. Men yutaman-da, конечно. Bo'ldi, bering endi, bo'ldi, yetami? Shuncha. Yo'q, ay, bu kam. Mana ular ustiga tekkizib olsangiz, yerda ko'llar bormang, ey. Umrimda qor olmaganman. Qor olmagan ekanmish. Umrida qor olmagan odam. Ha. Men sizga yana boltam yo'q bo'lib qoldimi? Yo'q, bu safar to'xtanglar. Ovqatim. Boltam qani? Reyder, Ha. nima bu yerda hamma narsa yo'qolyapti? To'xtang, mana sundik qo'yaman, yana bir marta ko'paytirib olamiz. Ha, olamiz degani. Ha, olamiz. Rahmat. Ovqat ham biroz tashlab yuboring. Xo'p, menga farqi yo'q. Yetadimi? Yo'q-da, ey. Bu ham yetmaydimi? Yo'q. Ana endi yetadi, bo'ldi. Endi menga nimangizni bersangiz. Lapatga. Lapatga. Yoki uyga qaytaveramizmi? Tushyapti. Uyga qaytmaymiz. To'g'ri, muzliklar olamiz. Tashlang nimani? Nimani? Lapatkani. Tashladim, oldim. Tashladingiz. Ey, endi menda g'oya bor. Ha. Qarang-da, o, to'xtang, to'xtang, to'xtang. O, ana minorani qor yog'yapti. Ey, qor yog'yapti. Yaxshi. Ey, to'xtab turing. Nimaga? To'xtang, orqadan chiqing-da. Ey, ana u yerda baland minora bor ekan. Minora bas u muz. Mayli, shu yerga boraylik. Yo'q. Men orqamdan yurasiz. Bolalar ketishyapti-yu. Men orqamdan yurasiz. Yo'q. Men orqamdan yurasiz. Yo'q. Bo'lmasam siz ketavering. Yo'lda maxluq chiqib qolsa sizni yeb ketaveradi. Qo'rqasiz maxluqlardan. Endi qo'limda hamma narsa bor, hech kimdan qo'rqmayman. Ey, sizga bitta afsona aytmoqchi edim. Chakingdir. Qora odam demoqchimisiz? Yo'q, qora odam emas. Qora odam emas. Uni ayiz menga aytgan. Sizga aytmaganmi? Qayerda yotibsiz? Qo'rda, ey. Ve Men sizni ko'rib turibman. Qaytasiz? E, baking, ey, oz kech tushadi keyin. Iltimos, Nima qilolmayman? Yo'q. Yo'q. Aytganingizni qilaman. Nimaga? Akamni qilavering. Ne Bo'pti. desangiz, ayiz menga sizni ishongan. Yo'llarimiz bo'lsa shu yerda ayro, ayro. Ay, ey, baking, ayizga aytib beraman, aytaman bo'lsa. Ayamdan so'raganman va. Hozir xolamga telefon qilaychi. Telefon qilmang, telefon qilmang. Telefon qilaman, tezroq keling bo'lsa. Bo'lmasa o'zimni suvga tashlayman. Siz kelsangiz telefon qilmayman. O'zim bo'lsa suvga tashlayman. Telefon qilmayman. Bo'pti, ertaga boramiz o'sha muzlikda. Suvga tashlayman o'zimni. Bir. O'sha muzlikda ertaga boramiz. Bo'pti, telefon qilmayman. Ertaga boraylik o'sha muzliklarga. Bo'lmasam o'zimni tashlayman suvga. Bo'pti, tashlavering. Men sizni Voy, Ye. qoldi. Haqiqatdan tashlabdi. Ketdik bu. Uni olib chiqish kerak. Suv muzda-yu. Men sizga qaytib o'zimni tashlamayman. To'xtang, ey, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Va, suv muzda ekan. Voy. Ye, yo'q. Yo'q. Yo'q, ay. To'xtang, ko'tar, chiqing, chiqing, chiqing. Siz. Yuring endi uyga. Nima qilaman? Men baribir borishni xohlayman. Ertaga boramiz, bo'pti. Ertaga deb hammalarni aldaysizlar odam. Men aldamayman. Menga qarang. Agar aldasangiz, Do'stim. men sizni o'ldiraman. Do'stim sizni bilaman-u. Ay, Meni siz aldaysiz. aldamayman, bo'pti, yuring. Ketdik. Boramiz muzlikka. Ha, ye, mana ularni qarang, chiroyli bo'lib ketganini. Men sizga shuning uchun olib keldimda qorga. Ha, bo'pti, yuring, tezroq endi uyga qaytmasak bo'lmaydi. Uyimiz o'zi qayerda edi? Ay, bitta uyni topolmagan. Ketyapman orqangdan, lekin yana har yoqlarga bir tushib Uy qayerda edi? Men bilaman. Qayerda? Arqamdan yetib tashlanamiz. Bo'pti. Bir safar senga, do'stim, sizga ishondim. Ammo hayotimda ishondim sizga. Sizga. Bo'ldi. Shu sakrash sizda ekan-da hali ham, ha? Bo'ldi, odamlar ular. Odam, odam ko'rmi? Odamga o'xshaydi. Odamga o'xshamaydi-ku. Ha, odam ular. Uyni topdim. Qani? Ha, men ham topdim, yuring. Men bir topdim. Men. Bo'pti, yuring siz. Kirak uyga suv sovqotasizda, yuring. Kirdim men sizdan oldin. kirdim. Sizda fakil bormidi? Bor edi, faqat uxla, faqat ertaga. Yo'q, hozir qo'yib qo'ying, bo'lmasa biz isinishingiz kerak-ku siz. Ha, yo'q, rostdan. Men ovqat yeb olishim kerak, qolgan hamma qor ochish o'ynamabmiz. Ertaga o'ynaymiz-da. Ha, men sizga agar ertaga qor bo'ron qilib tashlayman. Men yutaman, qo'rqmang. Ha. Bo'pti. Uxlaning bo'lmasam siz. Uxlayapman. Uxlang siz. Yaxshi, yaxshi uxlang. Bo'pti. Ha, bo'pti. Mana u bolalar bilaman, u meni o'rtog'im. O'shaning uchun bir-birimizni sensiramaymiz. Sensirash yomon narsa bolalar. Bo'lmasam endi uxlash kerak. Men ham u endi uxlayman. Ay, ay, nimaga uryapsiz? Nimaga uryapsiz, ey? Bo'ldi. Tong otdi-ku. Qani, grip bo'lib qolmaysizmi? Yo'q. Shapkangiz to'laychi, shapkangizni kiyib yuring. Chiqing, bo'ldi. Siz aytgan ishni qilaylik bo'lsa. Ora, bu yaxshi. Narsalarni oldingizmi? Bo'ldi, bitta bolta bilan nima olaman yetar. Ovqatam keyin. Esdan chiqdi-yu. Ha, bolta berib turing. Bunda ham bolta yo'q. Qani? Yo'qmi? Nimaga? Bo'pti, bo'pti. Men suyunimga kiryapsizmi? Ha, hozir. Nechta boltangiz bor o'zi? Har doim bolta so'rasam berasiz. Bering. Ay, kechir, kechir, kechir. Beray. Mana, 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 mana. Bo'ldi, endi yaxshi. Ha, bo'ldi. Sizda ikkita bolta. Ha, ikkita, shu bitta tashlab berdim. Yuring. Bo'ldi. To'xtang, o'zimga ko'proq ovqat olay. Ovqat yetmaydi buni. Meni qayerda bilasiz? To'xtab turing, birga boramiz. Bo'pti, chiqing. Ikkita odam. Va, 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 va. Ha. Ha. Takib boramasizmi? Qarab qo'yman. Hey. Hozir bormaymiz chetga. Bo'pti, bo'pti, o'zi, o'zi, o'zi. Ismimni qaytib basqarlamang. Gapimni qaytarib oldim. Turdim, yurdim. Ay, yaxshimisiz? Oyog'imni biroz oldim. Ay, xayr bo'lgan bo'lsangiz yaxshi. Oyoq og'rimayaptimi endi? Ha, o'zingiz nima qiling? Qilichda sindirmaydida. O'zi nimaga qilich oldingiz? To'xtang, mana shu baland muzlikka boraylik. Menga ham ovo deyapsiz yana. Mana bu yerga boraylik. Qayt. Oho, et bo'lmaydi. Bo'ladi. Ha, bo'pti, ketdik. Axir ertalabdan kechgacha vaqtimiz bor. Voy, sirqachiq ekan. Men ham shunaqa Yep. fikr oldim. To'xtanglar. O'zi Ha, bizni ko'tarmasdi-yu, voy. Endi qanday qaytamiz? Aytamiz. Bo'pti. Oho, bunday go'zal Ranger? manzarani umrimda ko'rmagandim. Ranger. Ana keldik, sizni gapingizni короче shunaqa dedim. O'zbekcha gaplashaylik. Ha, bo'pti, o'zbekcha gaplashamiz. O'zingiz xohladingiz. Sardor, to'xtang, Sardor. Shu gapni hech eshitgim kelmaydi. Sardor. Sardorlamang. A, nima bo'ldi menga? Nima bo'ldi hozir? To'liqchi. Muzdan o'tib ketdingizmi? Ay, men o'lyapman aytdim. Qochingchi, qochingchi. Mana bu. Men faqat tepaga chiqyapman. Ne-ku? E? Ey, ey, qoching, suv. Suv qoching. Qoching. Ey. Nima? Men o'ldim. Ay, voy, men muzda o'tyapman men. Men sehrgarman. Keng. Sardor, keng. Yapan. Sardor. Suv qo'yib. Ya Sardor. Sardorlamang. Yana shu gap. Yo'q. Bo'lmasa shu o'zingizni ismingiz bilan chaqiravering. Gapirmang menga. Ha, bo'pti. O, qorni yo'q qilardim. Va, mana men aytgan вообще gapirdim. Yuring, to'g'riga ketaveramiz. Chekka chiqamizmi? Yo'q, to'g'riga deyapman. Ey, yo'lda topolmasakchi? Topamiz. Ammo hamma ayb sizda bo'lar. Qilichni yo'qotavering. Qonun qol. Meniki. Bor, yevoy. Oho, ancha uzoq. Keting, mana toqqa chiqamiz. Qayoqqa? Mana yerda. Uyga yerda ham ko'p ekan mana. Vau. Ye, quyonchalar. Keyin quyonchalar aytdi. Yeb mana pastda ham. Qani? Urmang. Ey, Ye, o'ldirib qo'ydim. Ha, ey. Oy. Unaqa emasda. Nimaga o'ldirasiz? Ular hali yosh bola edi-ku. Bilib o'tiribmanmi? Yosh bolalik o'ldi. Yana suv qo'yaveradi bu bola. Voy. Wow, rosa chiroylisi bor ekan. Nimaga sizni Lestro deb chaqiradi? Chunki oldin ismim Lestro bo'lgan, keyin o'zgartirganmiz. Bobomning ismi ham Lestro edi. Ha. Oldinmi yoki hozirmi? Bobongizni ismimidi yoki o'zingizni oldingi ismingizmidi? Voy, bobomniki. Ha, bo'pti. Bobongizga nima bo'lgan? Bobom shu qayoqqadir ketgan, keyin yo'qolib Ey, nima qilyapsiz? Tepaga chiqib yuribman. Pastga tushirmang bo'lmasa. Hey, ana u yerdagi qoyani ko'ryapsizmi? Qaysi? Qoya. Men ko'rganman. Ana, to'g'riga qarang. Ha, ko'ryapman. Chiqib boraylik. Yo'q. Yoki bo'lmasa mana Men qaytdim, xayr. Yo'q, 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 yo'q. Siz shu yoqqa ketmayman. Men sizlarni o'zim olib ketaman, to'xtang. Bo'lsa o'zim ketaman. Ketavering. O'zingiz qololmaysiz. Bolalar, uni o'zi qololmaydi hech qachon. Nima? E? Nima qani? Ranger! Ranger! Qayerda ekan Ranger endi? Yana o'zini xohlagan qilmagan bo'lsa bo'ldi.